Assalomu alaykum, aziz obunachilar. O'sha internetni po'rtillatgan, bo'ng'illatgan o'sha голландский lilalarimizdan keldi mana. Oqidan, бордовый sidan, розовый sidan mana. Mana shu mandaka lekin video oladigan bo'lmasa kerak, farqi yo'q. Ikkimi, uchmi, nechida bo'lsa ham. Mana sizlarga rosa ko'pchilik so'rashuvdi, mana shundan bormi, liladan bormi deb mana. Lilalarimizga qaranglar, nima deyapti bu go'zallik. Bugun necha число уже? Yakshanbaga o'tdimi? 19 bo'ldimi число? Shunaqalaridan kerak bo'lsa kimga mana shu rostakasmlaridan yetaverasizlar mana. Ko'p emas o'zi mana shuni o'zi. Mana shuni o'zi. Shoshilib qolinglar, успеть qilib qolinglar. Mana. Чётко qilib beramiz. Salomat.